aerodinamika asoslari fani aerodinamika asoslari fanidan 13 mavzu qanotlarning aerodinamik xususiyatlarining tavsiflari mavzu bo'yicha o'tamiz nayzali va uchburchak qanotlarning aerodinamik xususiyatlarining tavsiflari nayzali burchak bu samolyotning qandalang oqi va fokus chizig'i orasida joylashgan burchak quyidagi slaydda hozir ko'ramiz mana nayzali burchak yoki nayzali burchak beshdan o'n beshgacha kam bo'lsa tekis qanotlar yoki o'n besh gradus katta bo'lsa bu bo'ladi nayzali qanotlar nayzali qanotda oqim ikkitaga bo'linadi vn va vt tet mana shu rasmda hozir ko'ramiz bu bizdan nayzali burchak nayzali qanotning asosiy aerodinamik xususiyatlari Qatarish koeffitsienti va yonboshdoshdagi qarshilik koeffitsiyentlarining kichik qiymati Kritik mahsoning katta qiymati past aerodinamik sifat qanotning uchida to'xtash va samolyotni qanotda to'xtatish tendensiyasi rulning burilishida orqaga siljingan javob mavjudligi gollandiyalik qadam kabi tebranishlari keltirib chiqaradigan samolyotning katta lateral barqarorligi va parvozdan qanotning katta deformatsiyasi quyidagi slaydda hozir ko'ramiz uchburchak qanotnik aerodinamik suyaklarning to'g'ridan to'g'ri tqalashgan tohred, toh, o'zgarishi tepasida biz ko'ramiz uchburchak qanotini va qanday qilib oqimlar paydo pa, bo'linadi Grafiklardan ko'ramiz ko'tarish koeffitsiyent yondoh boshdagi qarshilik koeffitsient bilan bog'lanishi va hujum burchak bilan bog'lanishi ikkita xil qanotlar uchun to'rtburchak qanotlar uchun va uchburchak qanotlar uchun o'zgarishini ko'ramiz qanday qilib farqini mana masalan bizda koeffitsient o'zgarganda hujum burchagi nechiga o'zgaradi to'rtburchak uchun o'n besh yigirmaga teng gradient uchburchak uchun o'ttiz o'ttiz beshga teng uchburchaklar qanotlari kichik boshliq qanotlarga tegishdir qanotning cho'zilishi uchdan kam bo'lishi emas va yoki teng bo'lishi kerak nayzali burchak esa ellik uchdan ko'proq bo'lishi kerak oqimning butun old chetidan o'tishi tufayli pastki va yuqori yuzlardagi bosim tenglashidagi bu esa ko'tarish kuchining pasayishiga olib keladi etakning chetiida burilmalar hosil bo'lishi qanotning induktiv tortishini kuchaytiradi va uning aerodinamik sifatini pasaytiradi ushbu burchaklar qanotlari hujumning keskin katta burchaklariga ega batafsil ma'lumot olish uchun modul tashi uz saytida shaxsiy kabinetda topishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat